Izozlar, ardoqlar uchun tashakkur. Asli siz oftobim, men ziyosiman. Tonglaringiz kulsin, dorilomon xur, baxtim shul O'zbekning Zulfiyasiman. Ona yurt, sevgi, bahor madhiga yo'g'irilgan bu satrlar nurlangan har bir ko'ngil hamisha shunday samimiy izhorlarga mushtoq. Tug'ilgan go'shaga ko'ngil rishtalari bilan bog'lanib, shukronalik hissini tuyish ijodkor uchun qanchalik baxt bo'lsa, kitobxon uchun ham farahlidir. Ko'klam va baxt jarchisi, tong kuychisi Zulfiyaxonim she'rlarini o'qiganda tongning oq alangasi, qurovli maysalar nafasi, kumush nurlar jarangi, qor tagidan bosh ko'targan binafshaning ifora dimog'imizga uriladi. Shoira bahorda tavallud topgani uchun tabiat manzaralari hayoti taqdiriga uyg'unlashib ketgan. Yurtimizda har yili bahorning ilk kuni O'zbekiston xalq shoirasi Zulfiya Isroilova tavalludiga bag'ishlangan tadbirlar yuqori saviyada o'tkaziladi. Bu yil ham shoira tavalludining 106 yilligi munosabati bilan Ellikqal'a tumanida turli xil bayram tadbirlar hamda ko'rikta ular o'tkazilmoqda. Kuni kecha ham tuman xalq ta'limi bo'limi tomonidan umumiy o'rta ta'lim maktablarining boshlang'ich sinf o'quvchilari o'rtasida Zulfiyaxonim izdoshlari nomli bahrubayt musobaqasi o'tkazildi. Bu badiiy adabiy kechada tumanimizdan 20 ta maktabdan o'quvchilar ishtirok etishdi. Bunda bahrubayt hamda she'r yozish hamda rassomchilik bo'yicha o'quvchilar o'zlarining bilim va iste'dodlarini namoyon qilishdi. Bahrubayt shartida jami 17 nafar ishtirokchi faol qatnashdi va shartni a'lo darajada bajarishdi. She'riyat yo'nalishi bo'yicha ham yosh shoirlar bir-biridan ajoyib she'rlar yozib, tadbirda faol qatnashdilar. Shuningdek, rassomchilik yo'nalishida o'quvchilar milliylik aks etgan sahnalarni oq qog'ozga tushirishdi. Tuman xalq ta'limi bo'limining boshlang'ich sinf o'quvchilari metodisti Dilrabo Egamberdiyeva boshchiligida o'tkazilgan umumiy o'rta ta'lim maktablarining boshlang'ich sinflari o'rtasida Zulfiyaxonim izdoshlari tanlovida 1-o'rin 40-chi va 5-chi maktab, 2-o'rin esa 45 hamda 60-chi maktab, 3-o'rin esa 50-chi va 10-chi maktab o'quvchilariga nasib etdi. Ularga esa tashkilot tomonidan diplomlar topshirildi. Chaqqonlar va zukkolar bellashuvida faol ishtiroki uchun 60-chi maktab o'quvchisi Usmon va Xulkaroy ushbu diplom bilan taqdirlanadi. 55-chi maktab o'quvchisi Yakubboy va Sevara. Mana bugun Ellikqal'a tumanida boshlang'ich ta'lim o'quvchilari o'rtasida Zulfiyaxonim izdoshlari nomli mushoira kechasi o'tkazildi. O'quvchilar bahrubayt, she'r yozish, rassomchilik shartlari bo'yicha o'zaro bellashdilar. Tadbir juda ajoyib bo'lib o'tdi. Tadbirda faol qatnashgan o'quvchilar faxriy yorliqlar hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Ayol qalbi eng nozik xilqat. Zulfiyaxonim she'rlarida ayollar dunyosi alohida o'rin tutadi. O'zi ham iste'dodi, mehnati, rostgo'yligi bilan ijodda, hayotda shuhrat topdi. Bugungi tadbirda esa bunga yana bir bora guvoh bo'lish mumkin bo'ldi albatta.